Inson xarakterida taqiqlangan narsaga o'chlik kuzatiladi. Yer sotish bilan bog'liq qonunga xilof harakatlar haqidagi faktlarni ommaviy axborot vositalari hamda matbuot orqali ko'rib turganlar o'zlariga tegishli xulosa chiqarib olmayotganligi achinarli hol. Yana shunday bir faktga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Departamentning Buxoro viloyat boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyat boshqarmasi va Milliy gvardiya viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda ana shunday holat aniqlandi. Buxoro shahar Afrosiyob ko'chasida yashovchi fuqaro, Buxoro tumanida yashovchi fuqaroning ishonchini iste'mol qilib, unga 5000 AQSh dollari evaziga Kadastrlar palatasi Buxoro filialida ishlovchi vakolatli tanishlari orqali Buxoro tumani Bog'dash mahalla fuqarolar yig'ini Safetmoy qishlog'i hududida joylashgan 5,5 sotix yer maydonini uy-joy qurish maqsadida olib berishni va'da qilib, Buxoro shahrida joylashgan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filiali binosi oldida 5000 AQSh dollarini olgan vaqtida dalillar bilan qo'lga olindi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.